Men nima qilay xosin uchun? Yopin arzan debman, bo'ldi. Yopsam nima qilasan men uchun? Siz nima desangiz aytganingizni qilaman. Yo, seni darding nima? Nima uchun nima qilaman? Men yopaman arzani, mayli atkaz qildirtiraman. Keyin sen nima qilasan bundan buyog'iga? Siz aytganingizni qilaman debman-ku. Yo, aytganimdi, u nima aytganim, men nima deyishim mumkin senga? Hech narsa deya olmayman men. Nima deysiz? Uydan chiqma deysiz, boshqa deysiz, nima deysiz? Sen shuni yana oldiga borasanmi? Yana shuni oldiga borasanmi? Yo'q. U keladimi, bezovta qilami seni? Kelmaydi, bezovta. So'z berasam shu narsaga. Beraman. Ha? So'z beraman. Javob berasan-a, o'z tillaring bilan aytyapsan, lekin men aytgan narsamni qilasan, to'g'rimi? Nima desam qilasan. Hozir qizimni hurmati deyapsan. Sen lekin shu kuni hurmatni ham chishding-ku qizingni. Sen aniq o'zingga davera berib gapiryapsanmi? Haqiqatdan men shu bola bilan gaplashmayman deb. Gaplashmayman, aytaman, bo'ldi, arzani yoping. Tinch bo'lsin hamma joy. Ovoza bo'lib, sharmanda bo'lib. Umidan ham sharmanda qilmay o'tiring, bo'ldi. Sen javob berasan-a hamma narsaga. Ha, javob. Men arzamni qaytarib olaman, lekin kuchi turadi. Lekin bir narsa qilsang, qayta tiklashga ham kuchim yetadi. Bo'ldi. Sen so'z berasan-a? So'z beraman. Shu bilan uchrashmaslik, ayt. Ha, uchrashmayman dedim-ku. Telefon, birov telefondan qilmaysan? Telefon hech kimdan telefonim qilmayman, gaplashmayman, bo'ldi. Chiqasan, maishada hamchanika chiqasan. So'z berasanmi? Aytgan gaplaringni tasdiqlab bera olasan ham, a? Lekin men uydalarim ko'nmayapti, lekin mayli qizimni hurmati bor, yaxshi ko'raman. Men qizimni oyoq osti qo'ydirmayman. Lekin sen bizga kechishding-da. Hozir gapirayotgan gapingni qara. Bo'ldi, yoping. Men qizingni ham, seni ham tinch qo'yib chiqib ketaman deyapsan. U nima deganing? Men qanday tushunishim kerak? Yashayotgan ayol shunday deydimi? Sen o'zingga hali ham davering yo'q. Ayolni birinchi kechirib bo'lmaydigan gunohi bu xiyonat. Eri bo'la turib, oilali bo'la turib, boshqa biror bir inson bilan jinsiy munosabatda bo'lishligi kechirilmaydi, birodarlar. Kim bo'lganda ham farzandi 2 ta, 3 ta emas, 10 ta bo'lmaydimi? 15 ta bo'lmaydimi farzand? Xiyonat qildimi? Qandoq bilan yashash mumkin? Qana qilib erkak xotirjam hayotini shu bilan o'tkazishligi mumkin? Sizlardan iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sulton Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri kasal davolab kelyapmiz. Bir yildan beri davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. Qo'li oyog'i harakatlanmaydi. O'zi bemalol nafas ololmaydi. Mana traxostoma degan trubka qo'ygan. Shu bilan nafas oladi. Buni tez-tez tozalab turamiz apparatda. Shunga murojaat qilib, iltimos qilib so'ramoqchi edim. Sizlardan shu bolamga yordam berib, oyoqqa turib ketishi uchun yordam beringlar. Yaxshi insonlar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Shu bolamni tuzatib, oyoqqa turg'izishim uchun sizlarni ko'magingizga muhtojman. Iltimoslardan yordam beringlar. Men ham bolam tengdoshlariga o'xshab yugurlab yurib yurishini xohlayman. Yurishini. Shu bolam tengdoshlariga o'xshab yursin. Yugursin, sizlarga o'xshab bu ham saxovatli inson bo'lib, katta bo'lib yurtimizga xizmat qiladigan bola bo'lsin, ilohim. Inshaalloh.